yığında katta hedeflerden birisi şuydu ki, Afganistan hatunları 3 yıldan beri, mana bilasiz ki, insoniy haklardan barchasidan mahrum bo'lganlar va haqlarini qo'lga keltirish uchun mujodalalar davom qilayotibdi. Ammo buni tamoman propaganda bir shaklda yuritish ham aslında natijani kechiktiradi. Onun uchun Afg'oniston xotinlarini katta bir chatirga ehtiyojlari bor edi. Bu yig'inni birinchi hadaflaridan katta chatirni ijod qilish va haqiqatan xotinlarni o'z orasiga bo'lib o'tayotgan majlislardan qo'lga olinganda eng verimlisi, eng kattasi, kattalardan birisi edi. Va ikkinchidan, albatta bu majlisda qo'lga olingan mavzular juda muhim edi. Ya'ni shu hozirgi sharoitda bu xotinlarni propaganda harakatlarini bir chatirni tagiga keltirgandan keyin bir xil barnomalarni tartib qilish va bu barnomalar to'g'risida amal qilish planlarini qo'lga olishidi. Yig'in natijasi haqida aytib bersangiz. Taqriban 4 qo'mita bu yerda tashkil bo'ldi. Iqtisodiy qo'mita, siyosiy qo'mita, inson haqlari mavzulari va tabiiyki hisobdehi. Bu mavzularda 4 farqli qo'mitaga ajratildi va har ayol shu hozirgacha qilib kelgan mujodalasi to'g'risida o'zini tajribasi to'g'risida bu qo'mitalarda faoliyat olib bordi va 72 soatlik bir majlisdan keyin bir e'lomiya ham tartib bo'ldi. Tabiiyki bu e'lomiya media bilan sharik bo'ladi. Bizda masalan siyosiy qo'mitada eng muhim mavzulardan birisi xotinlarni bir manifesti siyosiy ya o'sha barnoma siyosiy nimadir buni ustiga suhbatlar bo'ldi ki bu to'g'rida bir taxassusiy qo'mita ijod bo'ladi va taxassusiy qo'mitaning ham vazifalaridan birisi bu manshurni yo manifestni tahiya qilish va bu to'g'rida boshqa siyosiy va madaniy jirayonlar xotin jirayonlari bilan tabiiyki mashvaralar olib boradilar ham ichkarida ham tashqarida bu xotinlar birligini birlashtirish, mustahkamlashtirish uchun va bu barnomalarni tabiiyki farqli gruplar bilan sharik qilish ayni zamonda bu siyosiy manifestni belli bir zamon ichkarisida tartib qilish niyatidalar. Yani bundan oldin ham shunday masalalar aytilib kelgan, mana shunday e'lomiyalar chiqarilgan, keyin katta katta yig'inlar bo'lib o'tgan. Ular unchalik natija bermadi. Endi bu qanchalik natija berishiga ishonch bor? Xotinlarni shu hozirgi sharoitiga qaraganda fikr qilaman oldinki tarixiy darslar bilan harakat qilishlari va ko'p mavzular bu yerda yo'qlanib o'tdi. Eng muhim masalalardan birisi shuki, siz shohid bo'lasiz, yangi bir nasl tarbiya bo'lish holatda va bu intiqoli nasl idoma topyapti. Xotinlar orasida ham bir xil masalan arziyubilar bo'layotibdi va xushbaxtonaki tezda har kun ko'payadi. Ayni zamonda darxvastlar ko'p voziroq, ruvshanroq tilga keltiriladi. Men haqiqatan bu majlisda ko'rgan narsalarimdan birisi yangi naslni, jamol naslni nimoyandalarini haqiqatan tezda jihatidan ko'pligi va ayni zamonda burron va barroq til bilan bu yerda suhbat qilishlari bo'ldi. Bu birinchi jalsa edi, balki ham Afg'onistonlik xotinlar shabakasidan ba'zi a'zolarning ishtirokini ko'rdik va ayni zamonda bularni ya'ni haqiqatan tasvimgirida ishtiroklari biz uchun muassir mavzulardan birisi edi. Amerikaning Afg'oniston ayollari xususidagi maxsus vakili ham Rino Amiri ishtirok etgan edi. Buni endi sizlar u bilan alohida uchrashganda nima deyaptir? Buna e'tiroz ham bo'ldi. Tolibonning himoyat qilish to'xtatilsin dedi. Rino Amirini ham ishtirokida masalan bir xil savollar keldi. Bir xil savollar ara majlislarda kelardi. Vale hech bir savolga javob qaytarmadi. Hatto shu javob bilan ki men buni sonra boshqa g'ayri rasmiy o'rtamda sizlarga javob beraman, fikr qilamanki mavzuni shaxsiylashtirdi. Ammo umumiy savollar ko'p edi Rino Amiridan. Meni bu nuqtada ko'p intiqodim va e'tirozim shu ma'nodaki, Rino Amiridek nimoyandalar o'z vazifasini bilib amal qilishi kerak, ammo mutaassifona ular bu xotinlar orasidan yo boshqa odraslardan ham mumkin bo'ladigan bo'lsa, ya'ni buni bir do'stona muhabbatga aylantirmashlari kerak. Ya'ni rasmiy vazifasi bo'lgan kishilar o'z vazifalarini bilib o'shani ijobiga qarab harakat qilishlari kerak. Ammo mutaassifona bu yerda bunday emas.